Vatan, Sirojiddin Said. Shu vatanda tug'ilganman, shu vatanda uy-joyim, shu vatanda istiqbolim, shu vatanda iqbolim, shu vatanda totli mani tilga olgan har onim, oltinlarga alishmasman, shu vatanning toshini gavharlarga alishmasman, obi yo'g'on oshini. Shu vatanning suvlarida erkin yurgan g'oziman, shu vatanning erki uchun qurbon desang roziman. Mustaqilligimizning 31 yilligi barchamizga muborak bo'lsin.